Assalamualaikum hamaga. Hoz sizlarga bolalarga jemfer uchun razmer olishdi. Man o'zim bilgan yo'limi, ya'ni bilmayman, balki sizlar mendan yaxshi bilarsizlar. Tushuntirib beraman, qaranglar. Mana to'qiyapmiz hozir shu joyini. Birinchi bo'lib bu bo'yin aylanasi bolani. Bo'yin aylanasi ko'ryapsizlar. Tugmasi uchun shuncha joy qoldirganmiz. Bu santimetr bo'yicha hozir aytib beraman. Где-то bir 5-6 santimetrga to'g'ri keladi mana. 5 santimetr, 6 santimetr ham bo'laveradi. Shuning uchun sizlar nima qilasizlar? Menga jo'natgandilaring bitta tablitsa, lekin menda o'zimda ham oldin bor edi u tablitsa, mana qaranglar. Shu tablitsa bo'yicha hozir bu 8 yoshda. Hozir mana qaranglar. Yana shu ochildi. Bo'pti, mantan tushuntirib beraman, qaranglar. Shu joyda 1 2 3 4 5 6 7 yoshgacha mana abxat shey deb yozgan. Bu bolani bo'ynini aylanasi. Qaranglar, 1 yoshda 26 santimetr, 2 yoshda 27 28 qilib ko'rsatgan, to'g'rimi? Shu bolani bo'yin aylanasini razmeriga 6 santimetr qo'shasizlar. 1 yosh uchun 6 santimetr 26 32 bo'ladi, to'g'rimi? 32 santimetr bo'ladi. Sizlarda shu joyi birinchi qatori, birinchi shu 32 santimetr chiqishi kerak. Bolalaringni bo'yniga qo'yib, shu tugmasini qadash uchun shu joyi 32 santimetr 1 yosh uchun. Bu tablitsani hozir gruppaga ham jo'natib yuboraman. Shunaqa qilib har bir yoshni shu joyida, mana shu joyida qanaqa razmerlar bo'lsa, o'shanga 6 santimetr tugmasi uchun joy ajratib, sizlar naqa qilasizlar, zanjirni olasizlar. Iplarini qalinligiga, hamma narsasiga qarab, o'shanda to'g'ri olishlaring mumkin. Hozir men sizlarga bergan petlam 47 ta desam, keyin sizlar yupqa ip topib qo'ysalaring, u 10 santimetr bo'lib qolar, balki 20 santimetr bo'lib qolar, bolani bo'yniga to'g'ri kelmaydi. Shuncha to'qigan sizlaring so'kib olishlaringga to'g'ri keladi. Shuning uchun santimetrga e'tibor berib, qanaqa nimada, spitsada, qanaqa ipda to'qishlaringdan qat'iy nazar, doim santimetrga e'tibor beringlar. Oramizda spitsa to'qishni bilmaganlar uchun ozginagina, ya'ni man sizlarni to'qi olasizlar olishlaringga ishonaman, lekin juda ham qiyin, aytib o'taman. Hisob kitobi ko'p. Ba'zi joylarda qatorlar sanab chiqish kerak, ba'zi joylarda aralashib ketishi mumkin. Shuning uchun sizlarga ozgina nima o'rgatib ketaman. To'qiy olsalaring to'qiysizlar, bo'lmasam osonroq narsadan boshlab keyin bu qiyinga o'tasizlar. Mana qaranglar, man spitsaga qanaqa qilib olaman ipni. Shu mana chap qo'lma, chap qo'limga qo'yib ipni, bu pastdagi mana shu qolgan ipni shunday qilib, bu qolgan barmoqlarim bilan ushlayman. Keyin mana qaranglar, shu tepadan kiraman, mana ushlab turibman ipni. Tepadan kiraman. Shunday qilib aylantirib, bu barmog'imdan chiqaraman va buni ichidan chiqarib, yana shu barmog'im ichidan qaytib chiqaraman. Ikkita petli oldim. Endi ipimiz mana shunday holatga keldi. Yana shu bosh barmog'imni, mana bosh barmog'imni ipidan pastdan kiryapman. Keyingi ipni ham pastidan va bu ipni ichidan chiqaryapman. Boshda petli olish uchun umuman bilmaganlar shunaqa qilib nima qilsalaring bo'ladi, mashq qilsalaring bo'ladi. Bu petli olish deyiladi spitsada. Lekin bu jemferimizda ozgina qiyinroq petli olamiz. Qaranglar, boshqacha rang ip kerak bizga. Bu ipni keyin uzib otvoramiz, farqi yo'q qanaqa bo'lsa ham. Mana ikkala ipni birlashtirdim, uchini ko'rdilaringmi? Keyin bu iplarni bu spitsaga shunday qilib qo'ydim. Qo'yganimdan keyin shunday qilib ushadim. Bosh barmog'imda boshqacha rang ip, shu ko'rsatish barmog'imda to'qiyotgan ipimiz bo'lishi kerak. Mana shunaqa bo'lishi kerak. Ko'rdingizmi? Buni ushlab turibman. Endi qaranglar, shunaqa qilib petga olamiz. Yana bu tepadan
Şu boş parmağım kiramız. Bunu kiramız. Bitti. Bu kolumuzda şu yaptıramız ipti. Yine boş parmağım kiramam. Bunu kiramam. Bana ikide. Yine şundaki kalemim. Üçte, dörtte, beşte, altıda. Şundaki kalem. Bu renfer için. Şuna kalıp organamız. İltimos qilaman, şu petlani olishni o'rganib, bilmagan qizlar tayyorlanib turinglar.